12 kanalning ashaddiy muxlislariga assalomu alaykum degan holda kanalimiz o'z ishini boshladi. Ramzan Qodirov Rossiyaning eng jumboqli siyosatchilaridan biri. Bu insonda mutlaqo qarama-qarshi sifatlar jamlanganga o'xshaydi. U o'limning ko'ziga tik boqadigan jasur inson. Shu bilan birga, uning xavf tahdid qurshovida ekanligi Qodirovga hashamat ichida yashash uchun xalal bermaydi. Uning yashash tarziga Moskvaning eng badavlat amaldorlari ham havas bilan qarashadi. Putindan farqli o'laroq, Checheniston rahbarining haqiqatdan eksklyuziv va rasman tan olingan maydoni 5311 kvadrat metrni tashkil qiluvchi saroyi bor. Bu Qodirovga tegishli 3ta qarorgohdan bittasi xolos. Checheniston rahbariga tegishli bo'lgan hashamatli avtomobillar kolleksiyasi allaqachon afsonaga aylangan. Qodirovning 128 poygachi otlariga esa arab shayxlari ham havas bilan qarashadi. Shuningdek, Rossiyadagi eng yaxshi hayvonot bog'laridan biri Qodirovga tegishli. Siyosatchi narxi 100 ming dollardan arzon bo'lgan soat taqmaydi. Do'stlariga otchoparlar u Mercedes mashinalari. O'z ma'muriyatida ishlovchi xodimalarga esa sof oltindan ishlangan tabriknomalar tuhfa etadi. Ramzan Ahmatovich boyligini boshqalardan yashirmaydi. Aksincha, aksariyat sharqliklar kabi uni namoyish qilishga, ko'z-ko'z qilishga urinadi. Eng qizig'i mana shunday ochiqlik uchun chechenlar siyosatchini juda yaxshi ko'radilar. Respublika odamlarining aksariyati o'z yetakchisini behad hurmat qilishadi. Mahalliy televideniye uni ochiqdan-ochiq tarzda podshoh bilan tenglashtiradi. Checheniston rahbari esa kamtar inson. Ayrimlar meni bosqinchi, ayrimlar xo'jalik xodimi, ayrimlar esa quruvchi deb ataydilar. Men shunchaki oddiy Ramzanman degan edi siyosatchi o'z intervyularidan birida. Chechenistonda podshoh nomiga munosib ko'rilgan siyosatchi qanday yashaydi? Dam oladi va nimalar bilan band bo'ladi? Nima uchun uning saxiyligi haqidagi afsonalar badavlat insonlarning o'ta ziqna bo'lishi haqidagi gaplarni inkor etadi? Checheniston rahbarining hashamatli saroylari, limuzinlari kimning hisobidan? Bu haqida bizning videorolikdan bilib olasiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimiz obunachisiga aylaning. Ramzan Qodirovning yashash tarzi sayyoramizdagi aksariyat erkaklar orzusidagi hayotning aksidir. Ayniqsa yosh yigitlarning u butun dunyo bo'ylab sayohat qiladi. Eng yaxshi mehmonxonalarda tunab qoladi. Qiymati bir necha million dollarga teng bo'lgan eksklyuziv avtomobillarni xarid qiladi. Grozniydagi bayramlarga jahonga donqi ketgan shou-biznes yulduzlarini taklif etadi. Shu bilan birga Ramzan Qodirov jasur va omadli siyosatchi nufuziga ham ega. Uning o'zi hamda mol-mulkini 4000 jangchidan iborat elita bo'linmasi qo'riqlaydi. Checheniston rahbari katta iqtisodiy imkoniyatlarga ega va ulardan a'lo darajada foydalanadi. Uning asosiy hobbisi ot minish va mashinalarni kolleksiya qilishdir. Bu qiziqishlar esa millionerlar emas, milliarderlarga xos. Birgina misol, 100dan ortiq zotdor poygachi otlarni boqish uchun har yili 50 million rubl pul sarf etiladi. Aytganday, Ramzan Qodirov o'ziga xos chechen zotini yaratish haqida orzu qiladi. Buning uchun Grozniy tashqarisida ajoyib otxona tashkil qilingan. Gudermesada esa Rossiyadagi eng yaxshi otchopar qurilgan. Ushbu joyga bog'liq hikoya Qodirovning qanchalar saxiy inson ekanligini isbot qiluvchi holat bilan bog'liq. U otlarni haqiqatdan juda yaxshi ko'radi. Otchaparni qurish uchun 12 million dollar pul sarf etilgan. 2019 yilning yoz faslida otchapar Qodirov tomonidan siyosatchi tulporlarning bosh murabbiyi Said Shabtuqayevga sovg'a qilingan. Murabbiy sharofati bilan chechen tulporlari bir qator xalqaro musobaqalarda g'alabani qo'lga kiritdi. Ramzan Qodirov ushbu g'alabadan qanchalar xursand ekanligini yashirib o'tirmadi. Ustiga ustak bu kabi g'oliblik uchun ko'p millionlik sovg'alar topshiriladi. AQSh va Britaniya tomonidan Ramzan Qodirovga nisbatan e'lon qilingan shaxsiy sanksiyalar tufayli uning tulporlariga nufuzli poygalarda ishtirok etish ham taqiqlab qo'yildi. Ushbu taqiq sabab Qodirov g'arb siyosatchilarini esipast deya haqorat qildi. Dunyoning eng kuchli mamlakatlarini yerga urish ham Qodirov uchun chut emas. Shu bilan birga Ramzan Ahmatovichning o'zi ham otlarni parvarish qilishni juda yaxshi ko'radi. Qoyil etadi ham.
Uni Grozniy tashqarisidagi keng maydonlarda Abu Dabi valiyaxt shahzodasi tomonidan sovg'a qilingan sevimli tulpori Olxadariyni minib yurganini juda ko'p bor ko'rish mumkin. Qodirovning tan olishicha o'zini professional javondoz deb bilmaydi. Shunchaki past baland hududlarda va tabiiy sharoitda ot bilan sayr qilishni ma'qul ko'radi. Ot bilan sayr qilingandan keyin esa odatda ibodat qilib oladi. Keyin esa davlat ishlari yoki sport mashg'ulotlari bilan band bo'lish uchun yo'lga chiqadi. Checheniston rahbarining sevimli sport turi boks va golfdir. Qodirov boks bo'yicha sport ustasi nomiga ega. Professionallar uning noodatiy jang qilish taktikasini ko'p bor maqtaganlar. Misol uchun UFC versiyasiga ko'ra bokserlar reytingining yetakchilaridan biri bo'lgan Jon Jons Qodirov ishtirok etgan sparring yozuvlarini ko'rib o'z hayratini yashira olmagan. Ey xudo, o'ziga xos taktika. Aftidan unda overhand juda kuchli, ammo qurol-yarog'ing bo'lsa boksing nima keragi bor? Degan edi amerikalik sportchi o'z blogida hazil aralash. Checheniston yetakchisi hattoki oddiy mashg'ulotlarda ham bor kuchi bilan jang qiladi va o'z raqiblarini ham aynan shunday harakat qilishga undaydi. Siyosatchining raqiblari professional bokschilar bo'lgani tufayli bundan faqatgina Qodirovning o'zi zarar ko'radi. Qodirov bundan 6 yil avval shu sabab bilan qovurg'asini ham sindirib olgan. Ammo Checheniston rahbari kasalxonaga borishni istamagan. Siyosatchi dam olish va hordiq chiqarish uchun golf o'ynaydi. Quvnoq davralarda esa lezginkaga ham raqsga tushadi. Qodirovning yana bir qiziqishi mashinalar hisoblanadi. Uning kolleksiyasida 120 tadan ko'proq mashina bo'lib, ular orasida Zaporojning 966 modelidan tortib sport uslubidagi quvvati 650 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatelli, eshiklari tik holatda ochiluvchi Mercedes McLaren avtomobili ham bor. Grozniydagi garajda har birining qiymati million dollardan oshadigan bir nechta eksklyuziv sportkarlar mavjud. Kolleksiya faxri esa noyob Aston Martin 177 hisoblanadi. Model nomidagi raqamlar avtomobilning ishlab chiqarilgan umumiy nusxalarining sonini anglatadi. Cheklangan miqdordagi partiya ishlab chiqarilganidan keyin uni zudlik bilan dunyoning eng boy va taniqli insonlari, shuningdek yaqin sharq monarxlari sotib olishgan. Kolleksiya tarkibida o'nlab jiplar, limuzin va Qodirov boshqalarga sovg'a qilishni xush ko'radigan oddiyroq mashinalar bor. Misol uchun 2013-yilda Ramzan Ahmatovich o'zining Mercedes McLaren Stirling Moss mashinasini shunchaki chin ko'ngildan reper Timothy'ga sovg'a qilgan. Uning minimal qiymati 1 million 600 ming dollarni tashkil qiladi. Shu sababli rep yulduzi o'zini 7-chi osmonda his qilgan. Mening akam Rossiya qahramoni menga Dubayda superkar sovg'a qildi. Unga katta rahmat, u juda saxiy inson, deb yozgandi Timothy o'z blogida. Keyinchalik reper mashinadan klip suratga olish ishlarida foydalangan. Tan olish kerakki, Qodirov vaqti-vaqti bilan haqiqatdan ham o'ta tanti va saxiy ekanligini namoyish qilib turadi. So'nggi yillar ichida Ramzan Ahmatovich bokschi Hamzat Chamayev, Said Nurmagomedov, Artur Buturbiyevga ham Mercedes avtomobillardan sovg'a qilgan. Aralash yakka kurash jangchisi Aleksandr Yemelyenko esa Checheniston rahbaridan bir emas, ikkita mashina qabul qilib olgan. 2018-yilda Ramzan Qodirov 5 yoshli bolakay Rahim Kuriyevga navbatdagi Mercedes'ni hadya qildi. Bunga bolakayning 4105 marta ajimaniya mashqini bajargani sabab bo'lgan. Bolakay Guinness rekordlar kitobiga kira olmadi, ammo qimmatbaho sovg'aga ega chiqdi. 2013-yilda esa Qodirov Rossiya fuqaroligini qabul qilgan aktyor Jerar Depardyega Grozniydan 5 xonali uy sovg'a qildi. Bungacha esa qiymati 100 ming dollarga teng bo'lgan va olmoslar qadalgan soatni shoumen Sergey Zverevga taqdim qilgan edi. Zverev ushbu soatga Grozniydagi konsert vaqtida shunchaki stakan to'la aroqni bir ko'tarishda ichgani uchun ega chiqqan. Qodirov Chechenistonga tez-tez taklif etiladigan xorijlik yulduzlar uchun ham pul ayamaydi. Misol uchun, uning tug'ilgan kunida yarim soatlik chiqish qilgan musiqachi Vanessa May buning uchun 366 ming yevro gonorar olgan. Ramzan Ahmatovich o'zi va oilasi uchun bundan ham ko'proq pul sarf etadi.
U kundalik foydalanish uchun bir varakayiga 3ta qarorgoh barpo qilgan. Ularning eng kattasi maydoni 5000 kvadrat metrni tashkil qiladi. Saroy Qodirovning ona qishlog'i Sentoroyda joylashgan. Bino tashqi tomondan mashhur bog'cha saroy qasrini yodga soladi. Ammo ichki interyer borasida uni ham ortda qoldiradi. Saroyning har bir qavatida 12ta yotoqxona, jumladan ulkan prezident xonasi, sport zali, basseyn, spa hududi, hattoki kinoteatr ham bor. Qodirovning ikkinchi qarorgohi Gudermesada joylashgan. U Sentoroydagi saroychalik hashamatli emas, ammo mazkur qasrda favvora ham bor. 2007 yili Checheniston prezidentining ilk inauguratsiya marosimi aynan mana shu qarorgohda o'tkazilgan. 3-chi Grozniydagi saroy asosan ish yuritish uchun mo'ljallangan va Sunja daryosi qirg'og'idan o'rin olgan. Mahalliy qonun qoidalariga ko'ra ushbu binoni suratga olish mumkin emas. Ma'lum bo'lgan esa, uning maydoni 2344 kvadrat metrga teng ekanligidir. Ma'lumotlarga ko'ra, saroy 2014 yildan beri shaxsan Ramzan Ahmatovichga tegishli hisoblanadi. Checheniston prezidenti avtokolleksiyalar, arab tulporlari va qimmatbaho sovg'alar uchun ko'p millionlik boylikni qayerdan olyapti? Siyosatchi xarajatlarining kattagina qismi Ahmad Qodirov tomonidan jamoatchilik fondi tomonidan qoplanadi. Ayrimlarning aytishlariga qaraganda, odamlar ko'zidan berkitilgan allaqanday budjet ham bor. Shuningdek, uning to'ldirilishi ham shubhali. Rasmiy statistikaga ko'ra, fondga Rossiya miqyosida dong taratgan badavlat chechenlar tomonidan homiylik qilinadi. Bundan tashqari, fondning o'zi ham katta daromad olib keladigan bir qator tijoriy tuzilmalar ta'sischisi hisoblanadi. Kommersant nashri ma'lumotlariga ko'ra, davlat xizmatchilarining maoshlaridan 10% mablag' ixtiyoriy majburiy ravishda Ahmad Qodirov fondi hisobiga o'tkaziladi. Kichik va o'rta biznes egalari ham chetda qarab o'tirishmaydi. Ushbu fakt rasman o'z tasdig'ini topmagan, hech kim buni aniq bilish istagida ham emas. Bu rost bo'lgan taqdirda ham Moskva fond mablag'laridan foydalanish kabi holatga ko'z yumishi aniq. Sababi tarozining ikkinchi pallasida Shimoliy Kavkazdagi geosiyosiy barqarorlik masalasi turibdi. Bu esa Ramzan Qodirov va uning safdoshlari tomonidan ta'minlanmoqda. Checheniston prezidentining o'zi esa pullarni qayerdan olishi haqidagi savolga odatda bir xil qilib javob beradi. Alloh beryapti. Agar bunga shubha qilgan va biror gumonga boradiganlar bo'lsa, Qodirov ularni ham mot qiladi. Alloh emasligini isbotlab ko'ring.